Dunyo bo'ylab sayohat. Bu zamin bag'rida hayotning qaynoq nafasi sezilib turadi. Muzliklarda mujassam azaliy sirni saqlab kelayotgan mamlakat Islandiya. Ona tabiatning mo'jizalariga ro'baro kelib, unutilmas taassurot oldik. Eslasak, yuragimiz dukullaydi. Oho! Voy xudoyim! Bunoqasini tutib olganimga hech ishongim kelmayapti. Baliq go'shtimi deyman, ha? Avvalo, sayohat xursandchilikda o'tishiga hissa qo'shgan kamtarin insonlarni e'tirof etish kerak. Islandiyaga safar uzoq kutishdan keyingina amalga oshdi. Bugungi sayohat shu yurtning issiq hududlaridan boshlanadi. Islandiya, jo'shqin hayot o'lkasi. Birinchi qism. Mývatn, vulqonlar bag'ri. Islandiyani uzoq o'tmishda, taxminan 860-yilda Shimoliy Muz okeanini kezib, savdo-sotiq, ovchilik, talon-taroj bilan shug'ullangan skandinaviyalik vikinglar kashf etgan. Bu yerda muzdan boshqa hech narsa ko'rinmagani uchun unga Islandiya, muzli o'lka deb nom berishgan. Aslida esa bu mamlakat vulqonlar muttasil otilib turadigan olovli diyordir. Bugungi birinchi manzil Mývatn. Islandiya shimolidagi vulkanik hududning qoq markazi bo'ladi. Islandiya Shimoliy Atlantika okeanidagi qutb doirasidan sal pastroqdagi orolda joylashgan davlat. Orol 16 million yil avval vulkanik faollik natijasida paydo bo'lgan. Kattaligi jihatidan Koreya bilan baravar, aholi soni esa 320 mingdan sal kamroq. Shunga qaramay, bu orol ko'p qirrali tabiiy landshaftlari, jumladan vulqonlar, muzliklar va shimoliy yog'duning sharofati tufayli ko'plab sayyoh kelib ko'rishni orzu qiluvchi joy sanaladi. Shimoliy Islandiyaning o'ziga xosligi shundaki, bu yerda tez-tez otilib turadigan vulqon va lava oqimi natijasida yuzaga kelgan vulkanik hudud juda ko'p. Shu hududning qoq o'rtasida Mývatn joylashgan. Mývatn Islandiyaning 4-chi eng yirik ko'li bo'lib, uni katta-kichik bir talay vulqon, shuningdek ko'plab krater va issiq buloqlar o'rab turibdi. U odam oyog'i yetmagan vulkanik hududdagi vohaga o'xshaydi. Yu Bailnam, fotograf. Mývatn Islandiya shimolining yirik vulkanik hududidagi go'zal ko'li bilan dong taratgan 400 odam yashaydigan kichik shaharcha. Bir nazar tashlanga, vulqonning qora tuprog'idagi moviy ko'l va yam-yashil dala juda chiroyli manzara. Nima dedingiz? Mývatnning sokin hududi Islandiyaliklarning sevimli dam olish maskani hisoblanadi. Chiroyli rasmga o'xshaydi, shunday emasmi? Qanday qilib qaynoq lava shu hududdan uzoq vaqt davomida oqib o'tganini tasavvur qilish qiyin. Holbuki shahar ortida bir paytlar lava cho'x sachratgan kraterlar bor. O'sha yerga yo'l oldik. Shamol esa avjiga chiqyapti. Shu qadar kuchliki, shimoliy qutbdan esayotgandek go'yo. Nihoyat, ajabtovur ko'rinishli vulkanik relyefga olib boruvchi sayyohlar so'qmog'ining oxiriga yetib keldik. Ko'rib turganingiz, qariyb 2300 yil ilgari vulqon otilishi natijasida yaralgan durdona asarlar. Qoyil. Bu yerda kichik krater juda ko'p ekan. Bir paytlar hammasidan lava otilib turgan bo'lsa ajab emas. Qoyil. Aslida esa lava bu yerdan otilib chiqmagan.
Bu pseudokraterlar, ya'ni ko'l ostidan oqib o'tuvchi magma yer ostidan bug' purkashi natijasida yuzaga kelgan soxta kraterlar. Buni bilgan odamga kraterlar boshqacha ko'rinadi. Endi biz otashin zaminni sinchiklab nazardan o'tkazish uchun Miwatan ko'lidan shimoli-g'arbda joylashgan Krafla vulkanik hududi tomon yo'l olamiz. Bu yerda magma yer yuzasiga yaqin oqadi va aynan shu yerda hozirgi vulkanik faollik haqida yorqin tasavvur hosil qilish mumkin. Bugungi kunda ham vulkanik faollik kuzatilayotgan Leyrhin Jukurga ketyapman. Ko'rinishidan bexavotir, tekis yerga o'xshaydi. Lekin ostida vaziyat anchayin qaltis. Ko'rib turganingizdek, oltin gugurt qaynashda davom etyapti. To'q sariq rangga kirgan. Xullas, qo'rqinchli joyga ketyapman desa ham bo'ladi. Ko'rinishidan istalgan lahzada lava otilib chiqadiganday tuyuladi. Ha. Koreyaning Pektu tog'idagi Chixonji ko'liga o'xshab ketar ekan. Rangiga bir qarang. Miwatan ko'li uzoq o'tmishdi. Taxminan 2300 yil avval Krafla vulqoni yoriqlaridan biri otilishi natijasida hosil bo'lgan. Diametri ulkan, 350 metrga teng. Ko'lning eng qiziq jihati uning nomi. Islom tilidan tarjima qilinsa, katta jahannam degani. Qadim zamonda islomlar unda jodugar va shaytonlar yashashiga ishonishar edi. Qoyil maqom. Ko'lga bir qarang. Nihoyatda chiroyli. Jilvalanib turibdi. Bilasizmi? Dunyoda ajib turfa ranglar juda ko'p. Ana bu yoqda tutun chiqayotganiga ko'zim chiqayotganiga bo'ladi endi. Ana bu yoqda tutun chiqayotganiga ko'zim tushib qoldi. U nima ekan, ha? Yer qaridan bug' ko'tarilayotgan joy Leyrhin Jukur. U 1984-yilda otilgan faol vulqon. Qo'qqisdan otilib ketmaydi degan umiddaman. Sariq oltin gugurt yer yuzasiga singib ketgan. Nazarimizda vulqon yana otilishga tayyorlanayotganga o'xshaydi. Bir necha joydan hali ham bug' ko'tarilyapti. Havo esa oltin gugurt hidiga to'la. Bu yerda vulkanik faollik alomatlari otilish xuddi kecha yuz bergandek yaqqol sezilib turibdi. Endi so'qmoq lavali joyga olib boradi. Uning ortida yastanib yotgan qora yerning chek-chegarasi ko'rinmaydi. Krafla geotermal hudud. Diametri salkam 10 kilometrli ulkan kaldera. 300 yil mobaynida 1700-yildan 1980-yilgacha bu yerda 29 marta vulqon otilgan. O'sha paytda hududni qoplab olgan lava qoldig'i hozirgacha saqlanib turibdi. Bu birorta daraxt yo'q, bo'm-bo'sh sahro. Manzarasi ham g'alati. O'zimizni qandaydir o'zga sayyoraga majburan kelib qo'ngandek his qilyapmiz. Qovjirab yotgan bu hududda o'zimizga yerning dag'al nafasini his etish imkonini berdik. Sinchakuru
Voy bu, bu rostdan ham qaynayapti. Qora tekislik u yer bu yerdan bug' purkaydi. Islandiyada jodugarlar yoki shaytonlar yashaganida edi. Aynan shu yerda istiqomat qilgan bo'lardi. Yerdan hali ham bug' chiqib turibdi. U yoqqa qarasangiz, qizil rangni ko'rasiz. Odamni vahima bosadi. Vulqonning ayovsizligi aks etayotgandek go'yo. Mana, o'zingiz ko'ring. Oqimning shiddati Van Gogh asaridagi singari yorqin. Bu shakl qanday yuzaga kelgan? Agar do'zax chindan ham mavjud bo'lsa, u shunday ko'rinishda ekanligi ehtimoldan xoli emas. Juda ham dag'al. Dahshatning o'zginasi. Qora qoyalar shunday sochib tashlanganki, hatto ko'rinmay ketgan. Bu yoqimsiz joyni ko'rib, xayoliga do'zax kelgan yagona odam men bo'lmasam kerak. Angliyalik adib, zamonaviy fantastik adabiyotning otaxoni Jon Ronald Ruel Tolkien ham shunday insonlar sirasidan. U ajabtovur kimsasiz yerdan o'zgacha bir olam yaratdi. Uzuklar hukmdorining muallifi Tolkien o'z asarida ajal o'lkasini tasvirlash uchun shu yerni kelib ko'rgan. Bu yerdan ilhomlanib vahima uyg'otuvchi dahshatli joy haqida yozgan. Insonning tasavvuri qanchalik keng bo'lmasin, oxir-oqibat tabiatdan o'zib keta olmaydi. Odamzod tabiatdan olingan taassurotga asoslanib yangi narsalarni o'ylab topadi. Tabiat bo'lmasa, tasavvur qilishni hatto boshlay olmagan ham bo'lardik. Bu shunchaki g'alati va qo'rqinchli joy. Biroq shu yerlik aholi uchun vulqon shunchaki qo'rqinchli narsa emas. Vaqti-vaqti bilan foydasi ham tegadi. Ana bu yerda ko'rinib turgan narsa geotermal elektr stansiya. Ayni paytda oyog'imiz ostida magma oqyapti. Geotermal elektr stansiyasi magma isitadigan suv hisobiga elektr energiyasini ishlab chiqaradi. Buning sharofati tufayli elektr energiyasiga bo'lgan umumiy talabning 25% geotermal stansiya hisobiga qondiriladi. Bu hudud yashil energiyaning asl manbai. Vulqonlar bunyod etgan syurrealistik tabiiy landshaftda o'zgacha olamga ro'baro keldik. Krafla geotermal hududidan 20 daqiqalik masofada joylashgan Hverir vodiysida geotermal harakatning har xil turini ko'rish mumkin. Hverir hozirda ham ko'pkilanib turgan qoyilmaqom vulkanik hudud. Lekin bunga nima sabab? Bu o'lkaga qadam qo'ygan zahoti oltin gugurtning achchiq hidi dimoqqa uriladi. Bu holat esa harakatdagi vulqon cho'qqisida yurib borayotganimizni yodga soladi. Ha, ajoyib. Bu Hverir. Ro'paramda ulkan to'q sariq rangli tog' yuksalib turibdi. Oldinda yerdan bug' ko'tarilyapti. Oltin gugurtning qora oqimlari.
hidi men tasavvur etgandan keskin farq qiladi. So'nggi 1000 yil ichida bu yerda 150 marta vulqon otilishi sodir bo'lgan. Hatto hozir ham qayoqqa qaramaylik katta kichik o'yiq borligini ko'ryapmiz. O'yiqlarda kulrang loy biqirlab qaynab turibdi. Hozir portlab ketsa ham hayron bo'lmas edik. Bu yerda vulqonlar yashaydi va mudom harakatda. Krafla geotermal hududini ko'zdan kechirib, ortga qaytganimizda mahalliy teleradio xodimlarini uchratib qoldik. Bu tomondagi vulqon o'yiqlari bilan bog'liq jarayonni tasvirga olmoqchimiz. Ular nimani tasvirga olayotganini jimgina kuzatdik. Ma'lum bo'lishicha, issiq bahor noni Ivatinning mahalliy tansiq taomini pishirish jarayoni ekan. Islandiyada bu nonning nomi nima? Kvera noni. Kvera. Javdar non, ha. Ha, Koreyada biz buni onchxon pang deymiz. Shunaqami? Non an'anaviy usulda tayyorlanadi. O'ziga xosligi shundaki, non yerda pishiriladi. Pishirishda geotermal issiqlikdan foydalanishadi. Koreyadagi ko'hna korxonalarda bo'lgani kabi, bu usul qishloqda keng qo'llaniladi. Nonning mazasi qandayligiga qiziqib qoldik. Ko'tarilishi uchun uni issiq buloq suviga yana solishimizga to'g'ri keladi. Agar ochib ko'rilsa, qopqoqni yopgandan keyin idish tubiga cho'kib qoladi. Shu sababli kimdir uni ochib qarashini istamaymiz. Qishloq ahlining non pishirish uchun belgilab qo'ygan joyi bor. Odatda shimoliy Yevropa aholisi xush ko'ruvchi javdar non pishiriladi. Xamirni yerga ko'mib, kutish kerak xolos. Bunga qancha vaqt ketadi? Taxminan 26 soat kerak bo'ladi, lekin hammasi nonni qaysi o'rida pishirishga bog'liq. Ayrim o'ralarda boshqalariga qaraganda tezroq pishadi. Ha, tushunarli. Tayyor bo'ldimikan? Pishdi shekilli. Ko'raylikchi. Rostdan ham singib pishibdimi? Oho, yangi pishgan nonning xushbo'y hidi ishtahani ochib yubordi. Hidini qarang. Zo'r. Shu yerda tatib ko'rsam maylimi? Yo'q, uzr. Nega uzr so'rayapsiz? Biz buni restoranda yeymiz. Shunaqami? O'ziga xos tarzda kesamiz. Ha, tushunarli. Ko'rinishidan juda mazali, lekin hozir buni yeya olmayman. Bu yigit nonni idishdan chiqarib, o'ziga xos tarzda kesish kerak ekan. Bo'pti, tezroq restoranga boraylik. Xo'p. Sabrim chidamayapti. Qiziq, geotermal issiqlikdan foydalanib tayyorlangan nonning mazasi qanaqa ekan? Non yerda yaxshi pishgan. Dunyo bo'ylab sayohat qilish asnosida turli xildagi juda ko'p nonni tatib ko'rganmiz. Issiq buloqda pishirilgan nonni birinchi yeyishimiz. Bu ham geyzerda pishirilganmi? Ha. Ha, bu geyzer noni. Yerda 24 soat pishirdik. Hidi juda ham yoqimli. Ha. Ha, juda ham yoqimli. Bilasizmi? Ha. 100 daraja haroratda pishgan. Oh. Nonga sariyog' surtamizda, ustiga dudlangan baliq qo'yamiz. Bu yerda go'sht ham an'anaviy tarzda dudlanadi. Tezak yoqib, tutunida dudlangan baliq va qo'zi go'shti. Qo'shib yilsa, mazasi qanaqa bo'larkin? Ta'mini tezroq tatib ko'rgimiz kelyapti. Bunga bir qarashdayoq ishtaham ochilib ketdi. Oh.
Xo'sh, mazasi qalay? Ta'mini qanday izohlab bersam ekan, ha? Juda qoyil maqom. Yoqdimi? Tutun hidi kelib turibdi. Ha. Baliq hidi bilan aralash. Ha. Nonning ham xushbo'y hidi bor. Sal shirinroq ta'm, to'g'rimi? Ha, nonning ta'mi ajoyib birikma. Ha, xuddi shunday. Gap yo'q. Ta'riflashning ko'p usuli bor-ku, lekin men juda ham nihoyatda mazali degan bo'lardim xolos. So'z topa olmayapman. Endi vulqonning yana bir turini ko'rish uchun Trinokakigur vulqoni tomon yo'lga chiqamiz. Islandiyada harakatdagi 30 dan ortiq vulqon bor. Jami bo'lib 140 taga yaqin. Ular orasida ajabtovur ko'rinishli bir nechta vulqon bor. 4000 yil avval paydo bo'lgan, o'tgan yildan boshlab odamlar kelib ko'rishi uchun ochib qo'yilgan Trinokakigur vulqoniga ketyapman. Ayni paytda biz dunyodagi kirish mumkin bo'lgan yagona vulqon tomon yo'ldamiz. Yuragimizni dukullab urushga undayotgan yer yuragining duk-dugiga ergashib, o'nqir-cho'nqir daladan yurib boryapmiz. Wow! Bu ko'prikmi deyman? Mana, yetib keldik. Islandiya orqali to'g'ri o'tadigan dara oldida turibmiz. Narigi tomonda Amerika, biz esa Yevrosiyo plitasida turibmiz. Bu ikkita qit'a o'rtasidagi ko'prik. Hozir men yer yorilgan joyda turibman. Qoyil, bunday joyga kelib qolishimni bilmagandim. Voy, xudoim. Pastga bir qarang. Bunday joyga kelib qolishimni to'g'risi xayolimga ham keltirmagandim. Bir oyog'im Shimoliy Amerika plitasida, bir oyog'im Yevro-Osiyo plitasida turibdi. Islandiya yerning Shimoliy Amerika va Yevrosiyo plitalari uchrashgan hududda joylashgan. Plitalar muttasil to'qnashgani bois, bu hududda dunyodagi eng faol vulkanik harakat kuzatiladi. Ikki plita yoqasida yerning tirik, otash nafas, qudratli kuchini his etyapmiz. Vulqon ichiga kirish uchun cho'qqidagi kraterdan o'tish kerak. U yoqqa qarang. Cho'qqida yana bir ajib manzara namoyon bo'ladi. Bu cho'qqidan Reykjavik shahri kaftdagiday ko'rinib turibdi. Ming yil ilgari lava okeangacha oqib borgan. Ha, shunaqami? Birinchi vikinglar Islandiyaga ming yil avval kelganida shunday bo'lgan. Lava pastga qarab oqqan. U yerda katta, juda ham katta lava maydoni bor. Qaranglar, kamalak, kamalak. Bu yaxshilik alomatiga o'xshayapti. Bu hayotim mobaynida men chiqqan eng ajoyib lift. Qoyil maqom tomosha bo'ldi. Rostdan ham zo'r ekan. Ha. Tayyormisiz? Tayyorman. Juda soz. Qani? Nihoyat vulqonga kiramiz. Osmon uzoqlashib boryapti. Ilgari magma otib chiqargan teshikka tushish juda g'alati tuyuladi. Ilmiy fantastika asoschisi, fransuz adibi Jyul Vern Yer markaziga sayohat asarida Islandiyadagi vulqon orqali yer markaziga kirish yo'lini tasvirlab bergan.
Mana endi men ana shu kirish joyiga yetib keldim. Liftdan tushamizmi? ming yil oldin sodir bo'lgan portlashdan keyin harakatsiz bu vulqon ichidagi bor narsa sokin va go'zal. Oyog'im ostidagi o'ra bundan-da chuqurroq o'raga olib boradi. U yerning qoq markazigacha kirib borgan. Bunday paytda odamlar u yoqda nima bor ekan? Bu yer men kelgan joydan nimasi bilan farq qiladi deya o'y xayollarga beriladi. Aynan shu xayollar insoniyatni oldinga yana bir qadam qo'yishga undaydi. Gohida kimdir olis kelajakni tadqiq qiladi. Bu bor gap. Vulqonning ichki qismi tom ma'noda g'alati. Bu yerda ajabtovur narsalarni uchratish mumkin. Vulqon qarida o'tmishning rang-barang va jimjimador qimmatbaho toshlari xuddi o'yib ishlanganga o'xshaydi. Toshlar devor bo'ylamasiga sochilib yotibdi. Aslida esa bu yer magma to'la joy edi. Otilish paytida magma kraterdan chiqish o'rniga ichkariga qaytib, shu yerda sovigan. Vulqonning ichki qismiga nazar tashlansa, turfa rangni ko'rish mumkin bo'ladi. Bu ranglar esa lava ishqalangan tog' jinslari tarkibidagi minerallardan taraladi. Juda ko'p zarrin, juda ko'p to'q sariq, juda ko'p sariq, shuningdek, juda ko'p qirmizi, qora va qizil ranglarni ko'rish mumkin. Bu ranglar tosh va lava tarkibida oltin gugurt va temir borligi bilan bog'liq. Ichki tomondagi sariq rang, oltin gugurt, bu mineral nihoyatda issiq bo'lganda chiqadi. Shu sababli vulqon tinchib, harakatsiz qolganida minerallar tashqariga sizib chiqqan va vulqon ichida bo'lgan barcha ranglarni aynan shu yerda ko'rish mumkin. Hatto vulqon ichidagi vaqt ham to'xtab, tek turib qolganga o'xshaydi. Bu yerda turfa tarixni o'zida mujassam etgan jilvagar toshlar yarqirab turibdi. Bugungi safarda Islandiyaning issiq zamini bo'ylab yuramiz. Keyin Eyjafjallajökull vulqoniga borish uchun Seljalandsfoss yonidan o'tamiz. Islandiyada ob-havo shu qadar o'zgaruvchanki, hatto ob-havo sizga ma'qul kelmasa ham, 30 daqiqa kuting qabilida naql yuradi. Islandiyada sayohat qilish uchun ayni payt eng yaxshi mavsum deb eshitdim. Shu sababli men shu yerdaman. Lekin bu yer seryomg'ir ekan. Sharillab yog'maydi, to'xtamaydi ham. Tomchilaydi, to'xtaydi, sharros quyadi, yana to'xtaydi. Boz ustiga bugun quyoshning birorta ham nurini ko'rmadim. Holbuki Islandiyada hatto yomg'ir ham go'zal manzaraga aylanishi mumkin. Seljalandsfoss. Bu sharsharaning nomi shunaqa. Ko'rinishiga gap yo'q, to'g'rimi? Vulkanik faollik, shuningdek, muzliklarning sharofati bilan Islandiyada juda ko'p sharshara hosil bo'lgan. Suv qoyalarga qanday kelib urilayotganini ko'ryapsizmi? Bir qarang. Zo'r shiddat bilan oqib tushyapti. Suv chor atrofga sachrab ketyapti. Qoyal. Sharsharalar orasida Seljalandsfoss o'zgacha taassurot taqdim etishi bilan dong taratgan. Sharshara ortidagi bo'shliqqa kirsa bo'ladi. U yerdan Seljalandsfossning haqiqiy manzarasi bo'y ko'rsatadi. Eshityapsizmi? Opera teatriga o'xshaydi. Oqib tushayotgan suvning shovqini va pastdagi gumburlash xuddi operadagi taassurot uyg'otadi. Sharshara
Hozir aynan shunday sado taratyapti. Hayratim oshyapti. Sharsharaning har qanday hamohanglikdan ko'ra yoqimliroq aniq tiniq ovozidan to'lqinlanib ketdik. Sharshara kuyiga bir dam quloq tutdik. Celia Lansfoss tabiat bag'rida yashirin maxfiy opera teatriga o'xshaydi. Sharsharadan chiqqach, mashinada 10 daqiqa yurib, 2010-yilda vulqon otilishidan eng ko'p zarar ko'rgan Torilfsfell qishlog'iga kirib keldik. Otilishi paytida vulqon atrofidagi 2 kilometr joy kul bilan qoplangan edi. Bu yerdan qishloq ko'zga yaqqol tashlanadi. Mana 2010-yil 14-aprelda vulqon otilishining fotosurati. O'sha paytda hech kim nobud bo'lmagan, ammo aviaqatnovda uzilish yuzaga kelishiga sabab bo'ldi, chunki kul butun Yevropa osmonini qoplab olgandi. Vulqon otilishi quruqlikdagi hamma narsani qoplab olgan. Qiziq, bu hodisa shu yerda yashovchi odamlarning yodida qanday qolgan ekan? Oh, havoni qarang. Qishloqdagi binolardan biriga kirdik. Salom, sizni ko'rganimdan xursandman. Salom. Ismim Bale Nam. Mening ismim Dorariyam. Koreyadanman. Xush kelibsiz. O'sha paytda osmon qanaqa edi? Bu yerga kelganimizda, tabiiyki, hamma yoq kul edi. Shu yer hammi? Ha, bu yerga ham kul tushgandi. Ana bu toshdaymi? Unday katta emas-u. Buyum jihozlarni unuqtirib, o'zi yangi bo'lsa-da, ko'rinishini eskiday qilib qo'yadigan mayda kul edi. Shunaqa deng? Ha, odamlar bu hududda yuzlab yillar davomida yashab kelgan. Nega endi 21-asrda omon qolmasligi kerak ekan? 150 yil avval buning uddasidan chiqqan-ku. Bu yerda yashash kerak xolos deysiz-da. Ha. Mahalliy aholi uchun vulqon hayotning shunchaki bir qismidir. Hozirda ular shu fikr bilan yashab kelyapti. Hayot kechirishda davom eta bering. Yaxshi. Omon bo'ling. Rahmat. Xayr. Xayr. Qoyil. Agar bu yerda biz koreyslar yashaganimizda edi, yonginamizda vulqon otilsa, xavotirga tushgan bo'lardik. Bu insonlar esa tabiat hodisalariga ijobiy qarash bilan xush kayfiyatda yashayapti. Yashaydi ham. Ularning ijobiy nuqtai nazari Islandiyani saqlab turgan buyuk kuch bo'lsa, ajab emas. Ularning munosabatiga havasim kelyapti. Vulqon yonida yasharkan qanday qilib bu qadar xotirjam bo'lishlari mumkin, a? Kim biladi deysiz? Balki bu haqiqiy hayot tarzidir. Islandiya hududining 12% muzlik bilan qoplangan o'lka. Yevropadagi eng katta muzlik Yokul Sarlinning 1000 yillik tarixi bilan yuzma-yuz uchrashuv. 1000 yillik muzni yiyapman. Erigan muzliklar yaratgan ulkan sharshara ulug'vor Detifos. G'aroyib olam, muz g'oridagi jarangdor ohanglar. Keyingi qismda Islandiya, jo'shqin hayot o'lkasi. Muzliklar o'lkasi Vatnajökull. Birinchi qism tugadi.